Ani eshikdan bor-ku, mani o'ligim kirib kelmayapti. Oyog'im bilan yurib kelyapman. Shunga shukur qilsang bo'lmaydimi? Qizim, Qizim. Qizim. Voy, nima bo'ldi? Qizim, o'zingga kel. O'zingga kel, nima bo'ldi? O'zingga kel. O'zingga suv olib kel, suv olib kel. Doktor emas, suv olib kel. Qizim, o'zingga kel. Nima bo'ldi? Qo'rqitma mani, qizim. Ha, qizim. Suv beraymi? Yo'q. Yaxshimisan? Uni qizim. Mani boshqa bunaqa qo'rqitma, xo'p? Oyim bilan endi urushmaysizlarmi? Yo'q, qizim. Onangni urishmayman boshqa. Ho dada. Yo'q, yaxshi. Ko'zini ochdi. Xavotir olmang. Ozgina qo'rqib ketdim. Men ham sizni yaxshi ko'raman, dadajon. Mayli, yaxshi.